Odamni qalbi hasaddan, kuykanaylik, kibrdan, o'zini katta olish, adovatdan, dushmanchilik, g'illag'ash, maraz, g'arazdan manetdagi qalbi toza bo'ladi, keyin o'sha odam yaxshi bo'ladi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Bu mullami, to'rvagmi, kitob o'qib yuborganmi, 3450 ta shogirdi bormi, katta ustozmi, imommi, qorimi, domlami, mahallani oqsoqolimi, farqi yo'q. Agar qalbida o'sha yomonliklar bo'lsa, eng dinida rasvo odam o'sha odam bo'ladi. O'sha odam bo'lsa, biling, siz o'shanaqasiz. Kim bo'lsangiz ham, nechaga kirgan bo'lsangiz ham. Tozalang mani qurg'urni. Bu gurut mana shu yerda bor qalb. Tozalang mana shuni. Tozalaylik, azizlar. Yuravermaylik battak kirlar bilan. Ko'zga ko'rinadigan kirlar bor. Faqat Olloh ko'radigan.